Assalomu alaykum. Bizning kanalimizda ashaddiy muxlislar va biz tasodifiy ko'rib turgan aka-ukalar, chorva ishqibozlari, qo'y ishqibozlari va mana bunday gigant sog'liq ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kunimizga dushanba, xo'p, 8-yanvar, fevral, xudo xolasa videosini kelamiz biz o'sha Tepaqo'rg'on, Namangan viloyat, Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'ida arzonchilar, optimchilar qishlog'iga yetib kelganmiz. Xudo xolasa videosini kelamiz biz boshladik. Xo'p, video oldidan bittadan like tugmasini bosib, kommentarga yaxshi izohlar qoldirib tursalaring. Agar xudo xolasa qo'ylarimiz Qirg'izistondan birinchi qo'l yetkazib olib keladigan o'sha Tepaqo'rg'onda arzonchi Sharboy akamiz xonadonlariga yetib kelganmiz. Aka, hormat, charchamayapsizmi? Qo'ylarni zo'rlar deb kelibsiz, xudo xolasa. Qo'ylarni Lideridan, xudo xolasa. Turidan bor. Eng arzon nech pul chiqar Sharboy aka? Eng arzon uka 5 milliondan bo'g'oz qo'y bor. 5 milliondan bo'g'oz so'g'lar bor. Bo'g'oz qo'ylar bor. Xudo xolasa akalar bu yerdan tug'oy deb turgan so'g'larimiz ham naq tug'oy deb turgan so'g'larimizdan yetib kelibdi akalar. Xudo xolasa. Xo'p, tashqariga chiqargan hozir sharoitimiz bo'lmadi qo'yiladi. Shuning uchun qo'radan anaqa qilyapmiz. Video qilyapmiz. Xudo xolasa. Chorsta endi charcha o'tishyapti. Mana buni qo'ydi. Jonivorlar qarang. Toza oqimiz 4 so'g'liq. Mana shu qo'ydi yelini ham o'ta lapilla varibdi. Jonivor. Bu qo'ylar yana ham yo'lda ancha yeli. Bular Sharboy akani bittaligida nima desa bo'ladi. O'zimda ham tajribamdan o'tdi. Yelini yo'q qo'y, dalani vaji qo'y. Tug'ib qo'ydi-da. Yelim tug'ishni 2 soat oldin tug'ishni boshladi qo'ylar. Xudo xolasa bular ham aksariyati lapillayapti. Aha. Kelib tanlab ahlilar yetkinchi tanlab olishaveradi bo'g'ozligiga, ammo bizga %100 deb sotgan. Tanlab olishaveradi bo'g'oz. Ha, tanlab olishaveradi. Ha, biz yemishari sog'liq salomatligiga javob beraveramiz. Mana akalar, bir qator qo'ylarni ko'ringlar. Bitta qoralarni qaranglar, gigant, toza Qirg'iziston hisorlari va arashalaridan yetib ketdi. Mana shu bodam gullari, oqam katta so'lg'aygan-a. O'tib ketdi. Bodam gulga ham ishqibozlari. Xudo xolasa. O'ta gigantlardan. Bittasi baqa o'tib ketdi. Bittasi yo'q o'tib ketdi-da. Ha, ashkat zo'r qo'yashi ham ko'p. Jonivor, mana akalar. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqarasizlar, xudo xolasa. Bu yerda qo'yimiz soni serob, bu qo'ra ham to'la, keyin narigi qo'ra ham to'la akalar. Bir maketlik bilan biz bularni ma'lumotini yetkazib olib beramiz. Sharboy aka, bular yetganiga qancha bo'ldi? 2 kun bo'lyapti, ko'ryapsan, charchov ham chiqmabdi qo'ylarni. Bular turishini qarang. Hali bir qator bularni qornini chiqarib, qilingan yo'q. 2 kun bo'pti akalar, xudo xolasa. Bularni yosh oyligi qanaqa? Yosh oyligi uka 2 tishdan 6 tishgacha qo'y bor bu. 2 tishdan 6 tishgacha. Xudo xolasa. Ko'rib tanlab olishaveradi. Mana shu qo'yam akalar, xudo xolasa o'ta kelgan narsa ekan. Men ishqiboz bo'lganim bu yerda oq bodam gul bilan hammasi ham zo'r, lekin u osh qo'yam gigant qo'y ekan. Qilinmaganda qo'ylarni qarang, aslida tikan bus bosdi, buni jonivorlar. netish kerak. Mana. Birorta bir qarisi, bir tishmaydilagani, tish bosgani yo'q ekan. O qo'ylarni yelini tashab mana naq bo'g'ozlarni. O'nash qo'yimiz ham naq ekan akalar. Zo'r o'tib ketib qoldi, sen raqa haydayapsan. Xudo xolasa. Ko'k sho'x vaqt turib mana. Juda bo'lar narsa bu. Naq bo'g'oz qo'y. U ham naq bo'g'oz qo'y. 4 tish qo'y. Sharboy aka, bu yerda soni nechta edi? Bu joyda 13 bosh. 13 bosh. Ha, keyin o'tkazib boramiz. Ha, keyin o'tkazib qo'yamiz bittani. Qo'ylarimiz gigant. Bo'y baslari qanaqa? Bo'yi uka 85 pilisga olishadi. 85. O'nash qo'ylar 90 ham pilis ash qo'ylar. 90 pilisda endi 85 pilisga. Ha, shu o'nash bitta ko'kni baqa chiqarish iloji bormi? Ha. Chiqaramiz. O'zim ham ishqiboz bo'ldim mana shu so'liqda. Jonivor mana. Quloqlari ham o'ta gigant ekan mana so'liqimiz. Oldi tushlarini ham qaranglar akalar mana. Yuruvi ham o'ta bo'lar narsa. Yelillab qolibdi bu yoq. Yelillab qo'ygan. Sharboy aka, bu yerda soni 13 dona. Ha, bu joyda tishlari 2 tish, 4 tish, 6 tish. 6 tish. Qarisi yo'q. Qarisi yo'q. Qarisi olsa qolaveradi. Bularni xudo xolasa telefon qilsa tashqariga chiqarib. Ha, bemalol videosini yakka-yakka qilib berishadi. Tashlab beraverasiz. Va haligi bo'lsa o'zlari kelsa tanlab olishadi. Tanlab olishaveradi, xudo xolasa. Mana desa, xudo xolasa telefon qilsa chiqazib, video qilib bo'ybaslarni o'lchab, tishlarini ko'rsatib berasiz. Mana shu so'limiz ham o'ta go'zal narsa ekan. Akalar mana shu quloq joylashlari ham zo'r ekan mana shu. Jonivorlar. Sharboy aka, bo'ldi, videomiz ko'p cho'zmaylik-da, bularning narxiga kelsak. Bu partiya narxi bir joyda olsa, 13 tasini 7.5 dan beraman. 7.5 dan? O'tib ham berasiz? O'tib ham beraman. Nech pulda o'tib berasiz? Misol Toshkentgacha nech pulda yetkazib beramiz? 13 tasini bir joyga olsa bo'ladiganini aytaylik, 7 milliondan beraman. 7 milliondan. Vodiydan telefon qilsa, yana o'tib beradi. Yana o'tib beraman. Yana o'tib berasiz, xudo xolasa. Mana deb tanlab video qilib tashab bersa, o'z video qilib tashab ham qaytarib ham beraverasiz, xudo xolasa. Ikkinchi partiyalarimiz o'tiramiz akalar, yo'q bo'lsa. Ikkinchi partiyamizga shu qoralar. Mana qoralar. Bular ham Qirg'izistondagi. Ha, Qirg'iziston yaqin bo'ladi. Yaqin bo'lgan akalar, qoralar tashab qo'yibdi uni qo'ylar. Jasadi o'ta yo'q.
ketgan bunlar normal. Ana ko'kimiz o'tib ketdi. Ko'kimiz ana gigant narsa ekan akalar, shu ko'kam. Mana jonivorlar. Naqd bo'g'oz mana. Naqd bo'g'oz variantlarda. Bularning yoshlari ham Sharif aka qanaqa? O'sha 4-6 variant. 4-6 varianti. 8 ga bor bular. Yuqorida bor. Yuqorida bor akalar mana. Lekin mana shu qo'y ham o'ta yaqin ekan shu. Ha, bu monolar o'ta yaqin. Yaqin bo'g'oz ekan. Yaqin bo'g'oz. Bular o'sha kichkinaralari, o'sha qo'y. Kichkinaralari, ha? Narxi ham o'ta arzon dedimi? O'ta arzon, xudo xolasa. Bo'ybastlari ham Sharif aka 85 ga borib qoladi ular ham. 80 plyusga olishaveradi. 80 plyusga olishaveradi, ha? Soni bu ham 13 ta, 14 ta. Xudo xolasa. Telefon qilsa video qilib, ha. Olishaveradi, video ham qilib beraveramiz. Buni like baland, uni kattalar. Ha, uni oqtiki ham katta ekan. Mana bu naqd bo'g'oz akalar mana. Yilida shu vaqtda. Buni bir joyda olsa-ku vahshiy arzon. Vahshiy arzon, ha, arzon qilib 5 beramiz. milliondan ham kami bor ozginada. 5 milliondan o'tib ham berasiz bulardan. Beramiz. O'tib ham berasiz. Mana shu qo'ylarimiz ishlari ham yashikli Sharif aka. Hammasini tishi zo'r. Hammasi. Bir maydalagani yo'q, ammo. Buni qo'y 2 kishi qo'y. Qarab tur. Mana shu qo'y 2 kishi edi. Mana. Voy jonivar, 4 tushagan. 4 kishiga. 4 tushagan. Mana lekin akalar, lekin haqiqatan tavsiya qilaman buni ko'paytirib bittadan bolasini olib yemlaversa ham Sharif aka 300 tadan qo'y vajlanmas ekan bular. Zo'r ammo. Hammasi yaxshi ekan, xudo xolasa. Bular arziydi, xudo xolasa. Bularda bo'ladigan narx Toshkentga dastavkasi mana. Bular bo'ladigan narxi 4 million 900 mingdan ketaveradi. 4 million 900 mingdan. Mana shu yerga kelib Sharif aka qo'lingizni bering deb qo'lingiz mahkam qisib savdo qilsa, yana o'tib berasiz. Babbaraka akalar mana. Arzon bo'lgan bo'lsa mana qo'l kametrga yaxshi izohlar qoldirib turasizlar mana, xudo xolasa. Bu tomonimiz ham 3 partiyamiz ham mana. O'ta gigantlari, bitta cho'ponni qo'yib. Zo'rlar. Buni atay olib kelganman o'zim. Bu eng qizig'i bor-ku. Ha. 2-4 kishi bu qo'y. O jonivorlar qo'ylar qarang, kalla oshlarini, mononi qulatib ishlagan. Bular remont qilish kerak. Yo, remont. Misol Sharif aka bunga o'xshab tulab ketadigan variantlari juda ko'p ekan mana. Mana shu qo'yimiz ham o'zi tulab ketadi. Mana molar ham jonivorlar qarang. Orqadagilar. Bular ham nah bo'g'oz. O'slidan variantlardan ekan. Hammasi. Ichida bir dona oqi bor. O'sha joyda katta firmadan chiqqan. Bu qo'y eng yoshi. Bitta mana shunisini yoshi 6 tish. Ha. Qolgan hammasiniki 2 tish. 2 tomoni bor ekan, va jonivorlar. Mana qo'ylarni qaranglar. Tulaydi mana, o'zi tular variantlarda. Mana kashtan ham gigant narsa ekan, ha. Oo, bular vahshiy. Bular mana qizil kraskada o'zi отдельный. Ha. Bu qo'ydi soni bir cho'pa. 23 ta ya 24 ta. Ha. 23 ta bo'lish kerak. Bitta pichimasi bor ichida mana shu 24-inchisi. Bitta pichimasi, aqtasi bor. Aqtasi mana shu sovuqqa deb oppiz biz ham sovuqqa deb bergan, mana uyga kelib qarasak pichimaga. Qirg'izistonda endi shunaqa o'yinlar ham bo'ladi akalar. Lekin bizga kelingan vaqt aytib, qanaqa bo'g'ozmi, bo'g'oz, qisirmi, qisir. Ekitishmi, ekitish, tortishmi, tortish, hammasi ma'lumotlarni berib o'tiladi. Misol bizga kelib qoldi, biz ham buni yo'qotib olaylik deb bitta dehqonni hali kuydirib qo'yish biz xohlamaymiz, to'g'ri. To'g'risi gap, akalar. Xudo xolasa. Qo'ylar arziydi, qarang, mana mashinlar o'zi tulayapti. O'zlardan variantlarda mana jonivor aka mana. O'zi tulab keladi. Tagi qip-qizil bo'lib chiqadi, xudo xolasa. Mana qo'ylar lapillayapti. O'nash qo'yimiz quloqda ishlan, qarang. Mana qo'ydi elinni qarasa. Mana. Bu qarang. Lapillayapti. Lapillayapti degan. Mana qo'ylarimiz gigant narsalar ekan. Haqiqiy shu ekan. Mana ham bo'lgan narsa, mana bu ham. Ashini ko'ryapmizmi? Janavar 4 kishi qo'y, mana shu qo'y. Bu yarbonosni qara. Janavar. Kishini qara 4 kishligini. 4 kishi ekan. Akalar. Monolarni ham quloq tashishlari voобще zo'r narsalar ekan. Firmadan chiqqan. Bo'yi 80 plyusga olinsin. Oldi 90 ga. 90 plyuslari ham bor ekan. Mana buni qo'yamiz. O'shada 85 ag'badiki ko'rib olishuradi. 23 ta. 23 ta. Bittamini 24 ta pichima ham olaman deysiz. Ha, pichimani agar chiqarib tashlaymiz deydamizlar, qolganini olaveradi. Qolgan chiqarib berasiz. Aha. Mana qo'ylar. Jonivar. Mana shu yosh qo'yam, juda yosh qo'yish ekan. Mana shu qo'yam akalar, men tavsiya qilaman, lekin mana oq yuz quloq joylashini qarang akalar. Mana ko'zda ancha qo'ysa, toza narsa ekan mana shu. Mana ham bo'lgan narsa. Mana akalar. Mana ham. Mana eng zo'rini aytaman Sharif aka. Misol ko'pchil alay Qirg'izistonda sariq sog'lig'iga ishqiboz bo'ladi. O'zimiz ham ishqibozmiz, lekin men mana bunday katta qora sog'liqni endi ko'rdim. Kashtanda. Kashta. Quloq qarang mana, jonivorda. Ichi ham yashtaslar. Mana qarab tur. 2 ya 4 kishi bo'lishini. 4 kishi. 2 kishidan 4 kishi o'tibdi. 4 kishi o'tibdi. O'ta gigant narsalar ekan Sharif aka qo'ylarimiz. Mashalloh, lekin haqiqatdan hammamizni qo'ramizda mashina qilib tetik qo'ylardan boqishlik hammamizga nasib qilsin akalar. Xo'p, bularda ma'lumotlari Sharif aka 2 tish, 4 tish, 6 tish bor haliga.
Qani ko'rsatdimi hali? Ha, ichkarida ekan Ha, o'yda. tumari ikkita. Ha, ikki tumari bor ekan. Qolgan hammasi birinchi, ikkinchi qorin. Birinchi, aksariyat birinchi qorin ekanda. Aksariyat birinchi qorin, monolar birinchi qorin bo'lishi. Mana shular birinchi qorin. Akalar mana kimga ma'qul kelaturamiz-a, tutmaymiz endi qo'ylar charchlik qilyapti juda. Mana shu qo'yimiz ham. Mana shu qo'yimiz ko'rinmayapti har bu o'tda kelgan narsa ekan mana shu. O'ta kelgan, to'g'ri. Qo'ylarimiz lekin akalar ko'pchilik seleksioner qilaman degan akalarimizga ham qo'ylarimiz sho'ra ekan, haqiqatan keyin xudo xolasa bo'ladi mana. Bir qator yuzlariga ham ahamiyat beringlar. Misol qo'ylar hali charchovda-yu, lekin kallalar tetik, hamma yo'g'i tetik narsalar. Qulovoshlari ham zo'r, kallavoshlari ham juda kelishgan. Mana shu qo'yimizda ham ikkita tumori bor qo'ygan. Toza bishik 2 kilo. Sharboyga endi bularni ham xudo xolasa narxini yo'lda qilib, bitta oldan qilib xudo xolasa. Gapda bir joyga bo'lsa, olisda uka 7 million 500 mingdan ketaveradi. 7 million 500 mingdan. Kelib hammani olaman desa, yana ozgina xayriya ham bor. Misol keladagi odamlar bor, kelmaydigan odamlar bor, Sharboy aka. Misol hozir Toshkentdan telefon qilsa degan bo'lsa, Samarqandgacha dostavkasini qilib berasiz-a? Ha, Samarqandga besplatno dostavka. Samarqandgacha besplatni 7,5 milliondan ketaveradi. 7,5 milliondan ketaveradi. Sharboy aka yana bitta o'zimizni vodiydan misol keladigan hoji tog'alarimiz bo'ldan bo'lsa, kelsa o't beraverasiz-a? O't beraveraman. Kelishsa Misol beraman. qo'yimiz arzidan qo'ylar ekan. Akalar to'g'risi gapda, misol Sharboy aka misol kelishsa, sizni qo'rangiz ish bitmaydigan bo'lsa, tepa qo'rg'onda lipo odam dishini bitirib jo'natamiz-a? Ko'rsatib qo'yilaveradi. Misol, ha, kim Sharboy akamda ham, ha. Sharboy akam ko'p kanallarda chiqqanlar akalar, xudo xolasa, bizning kanalimizga ham mana kanalimiz rivoj uchun qo'ylarni qo'yib beryaptilar, xudo xolasa. Yana yangi kanaldan chiqyapti, yana o'tib beraman agar. Yangi kanaldan chiqyapti, xudo xolasa o'tib berasiz yana. Kanaldan kelyapmiz deysa, uka, yana o'tib beraman. Yana o'tib berasiz, xudo xolasa. Akalar, kelinglar, tavsiya qilaman, qo'ylarni zo'rlardan yiqib kelibdilar, xudo xolasa. Yo'qolsa haligi tiygan yo'qda parda. Ko'rdim, siz ham uylarda xudo xolasa yaxshi niyat bo'lib, xudo xolasa qurilish ketyapti, o'shaning uchun ozgina to'xtalib turibdilar, xudo xolasa. Yo'qsa bu turadigan qo'ylar emas, xudo xolasa Sharboy akamiz ham. Arzonchi odam, xudo xolasa birinchi qo'l o'zlari olib keladilar. Misol o'zingiz olib kelasiz, yashirmaymiz, qishloqdan savdogarlarga ham o'zingiz tarqatadigan paytlaringiz ham bor. Ko'rganmiz, xudo xolasa. Sotilaveradi, kelishaveradi. Non talabga ham jonivorlar ancha arzon tushadi. Xudo xolasa. Sharboy aka, bitta narsa so'rayman men ham. Dastlabkasi bilan o'sha Andijon o'zimiz vodiyga. Hop. 7 million 300 mingdan bersa, berasizmi? Hammasini oldim deysa 23 tani beraman. 7 million 300 ming so'mdan 23 tasini oldim deyishadigan bo'lsa, ichida axtasini chiqarib tashlaymiz deydigan bo'lsalar ham olishib beraverasiz. Beraveramiz. Bo'ldi, akalar, xudo xolasa mana. Lekin qo'ylarimiz arziydigan qo'ylar mana. Prosta tashqariga chiqargani ozgina sharoit yo'q. Nima ekan, shogirdlar ham qurilishda ishlashyapti ekan. Xudo xolasa kelishsalaring, yo'qsa telefon qilsalaring, menga mono qo'y yo'qdi desalaring, xudo xolasa video syomkasi bilan tashlab beringlar. Men mana shu qo'yingizga shiqoz bo'ldim-da, to'g'risi ham. Toza bu qo'ylar. Hozir video chiqmaganda o'zim olib qo'yardim mana shu qo'yingizni. Bu qo'ylar toza. Toza narsa ekan, jonivorlar qaranglar. Qolgan odam baraga buni eng qiziq uzoq yil zod olaman deganda qo'ydi-da bu. Xudo xolasa. Haqiqiy bolani beradi bu jonivor. Akalar, lekin hali misol bir marta, ikki marta bolasini olib keyin sotaveradigan majlar emas ekan. Eng glavnisi. Uzoq yil bolasini olish ekan. Yo'q, ko'rdim mana shu to'g'rilarni o'z tulaydigan variantlari. Mana menida ham bor ekan, o'z tulab ketadigan Bitta variantlar. sortda qulog'ida o'zimda oysimon ikkitadan o'yilgan. Ikkitadan o'yilgan, xudo Bitta xolasa. qo'tondan chiqqanda bular. Bitta qo'tondan chiqqan. Hammasi Qirg'iziston 5 ga hektarmi talastikmi Sharboy? 5 ga hektar, xudo xolasa. Ha, mo qoralar talastik. Qolalar talastikka bular. Xudo xolasa. Akalar, hop 3 partiya qo'yimiz bor edi, xudo xolasa. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, bittadan like, kommentlar, yaxshi izohlar qoldirib tursalaring. Hop, bundan zo'rlarini yana yetkazib kelsalar, xudo xolasa, shoshilib kelib sizlarga obunachilarga elanib chiqazib berishga harakat qilamiz. Keyingi safar xudo xolasa polyoda chiqaramiz, ha? Yangi qoralardi. Xudo xolasa yangi qoralar bityapti. O'sha qoralardan joylarda chiqazib beramiz. Xotirjam ko'rinadi qo'ylar. Xudo xolasa. Qo'yda ko'rinmay qolishi ham mumkin. Mana janovorlar. Lekin qo'ylar yaxshi narsalar ekan. Akalar, oqam birinchi tursa, mo yelim. ko'rdim, mana shu qo'yimiz ham o'ta gigant narsa ekan. Oqish. Ha. Akalar, videolarimiz xato kamchiliklar bo'lyapti, oldindan uzr so'raymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammamizni qo'ramizga, chorvamizda mana shunaqa qo'ylardan 100 talab, 1000 talab boqish nasib qilsa. Sharboy akamizda ham xudo xolasa Alloh bozorlarini berib, qo'ylarni hammasini tez fursatda sotishlarini tilab qolamiz. Sharboy aka, xudo xolasa kelishaveradi-a? Qachon bo'lsa ham kelishsa, qo'yib bor Tepa Qo'rg'onda. Tepa Qo'rg'onda. Xudo xolasa.